Onajonim, jonamonim, to'rttanon olib borolmayman. Oxiri yo'q mehringizni, sirini daligim bilolmayman. Onajonim, jonamonim, hayot sirini hech bilolmayman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ro'zaxon onajonim, yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Onajonim bezovta qilgan bo'lsak, Yo'q. minnatdorman. Alloh inom etgan yana bir fayzli kuningiz xayrli va barakatli o'tishini tilagan holda biz sizni ayni daqiqalarda kutilmagan qo'ng'iroq yaqinlarimga tabrik loyihasidan bezovta qilib turibmiz. Aha, rahmat bo'ladi. Bugungi Allohimga suyukli banda Rasulimizga ummat bo'lgan shukronalik, shodiyonalik ayyomlaringizni qarshi olgan yangi yoshingiz yana bir bahoringiz muborak bo'lsin. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qolaversa, bugungi barcha mo'min musulmonga o'zining rahmatlarini olib keladigan kun, ya'ni Ashura kuni bilan ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Onajon, ilohim Allohim xonadoningizdan fayz va barokatni, qalbingizdan yaxshilikni hech qachon ariqlasin. Aha, bo'ladi. Rahmat sizga ko'p rahmat. Bor bo'ling. Endi nima deb o'ylaysiz? Sizni mana shu tavallud ayyomingiz bilan tabriklashni niyat qilgan yaqin insoningiz kim bo'lishlari mumkin? Qizlarim, o'zimning bolalarim sharda. Albatta, ismlarini bir taxmin qilib ko'rasizmi? Aynan qaysi farzandingizdan bo'lishlari mumkin? Nazira, Nag'ima. Mashalloh onajon, juda ham to'g'ri topdingiz. Qalbingiz, ko'nglingiz bilan his qilganingizdek, sizni dunyolarcha yaxshi ko'radigan mehribon qizingiz Naziraxon opa sizga tabrik yo'llashibdi. Barcha yaqinlaringiz, mehribonlaringiz, nabirajonlaringiz nomidan albatta. Rahmat bo'ladi. Rahmat. Qizlarim amon bo'lsin, bolalar amon bo'lsin. Xudoyim oldimda. So'larning Xudoyim qizig'ini ko'rib yuravergayman. So'larning bolalarining uylangan to'yinda, qizlarning uzatgan to'yinda barini ko'rib necha etsin bizlarga. Ilohim, inshaalloh onajonim, barcha aytgan niyatlaringiz, duolaringiz o'zining go'zal ijobatini topsin. Agarda ijozat bersangiz, birozgina qimmatli vaqtingizni olamizda, mehribon qizingizni sizga atalgan tabriknomalarni yetkazib olamiz. Aha, bo'ladi. Yana bir bora minnatdorman. Aha, rahmat sizga rahmat. Xo'p bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum. Jannatim bo'lgan mehribon onajonim. Bugun sizning 66 yoshga to'lgan muborak ayyomingiz. Shu kun men uchun oddiy sana emas, bu kun dunyodagi eng aziz insonim, hayotimning eng katta boyligi, mehr va fidoyilik timsoli bo'lgan mehribon onajonimning dunyoga kelgan kunlari. Onajon, bugun sizga faqat tabrik emas, qalbimdagi yillar davomida aytolmay qolgan minnatdorchiligimni, rahmatlarimni va uzrlarimni ham sovg'a qilgim keldi. Bolaligimni eslasam, ko'z o'ngimda avvalo siz kelaverasiz. Tuni bilan istimamni poylab bedor ko'zlaringiz, yiqilsam mendan ko'proq kuygan yuragingiz, bir burda nonni ham avval farzandlariga ilingan qo'llaringiz ko'z oldimda turaveradi. O'sha paytlarda tushunmagan ekanman, ona degani o'zini unutib butun umrini farzandlar uchun baxshida qiladigan buyuk zot ekan. Onajon, siz biz uchun shuncha yashadingizki, ba'zan o'zingizni orzularingizni ham unutdingiz. Bizning quvonchimizni o'zingizning baxtingiz deb bildingiz. Dardimizni esa yuragingizga yashirdingiz. Bizni kulsin deb yig'lagan kunlaringiz, bizni to'q bo'lsin deb o'zingizni chetga surgan lahzalaringiz bugun katta bo'lib anglayotgan eng ulkan haqiqatlarimdan biridir. Agar bilib bilmay ko'nglingizni og'ritgan bo'lsam, ovozimni birozgina balandroq qilgan bo'lsam, sizni tushunmagan kunlarim bo'lgan bo'lsa, meni kechiring onajon. Farzand ulg'aygan sari onasining qadrini chuqurroq anglar ekan. Bugun qalbimda faqat bitta tuyg'u bor, cheksiz minnatdorchilik u ham bo'lsa. Dunyoda ko'p narsaning o'rnini to'ldirish mumkin, ammo onani o'rnini hech narsa, hech kim bosa olmaydi. Qiz bola uchun ona birinchi ustoz, birinchi do'st,
birinchi suyanchiq eng samimiy dastkash va eng buyuk muhabbatdir. Men hayotda nimaga erishgan bo'lsam, uning ortida sizning duolaringiz, tarbiyangiz va oq sutingizning haqqi bor. Bugun Yaratgandan siz uchun eng go'zal duolarni so'rayman. Alloh taolo sizga sifat salomatlik, xotirjam qalb sokinligi va uzoq umr bersin. Farzandlaringiz, nabiralaringiz va evaralaringizning rohatini ko'rib, ularning yutuqlaridan quvonib, ko'zlaringizga faqat shukr va baxt yoshlari kelib tursin. Uyimizning fayzi, xonadonimizning duogo'yi, qalbimizning quyoshi bo'lib yana uzoq yillar oramizda yuring. Har bir kuningiz huzur halovatda, har bir qadamingiz barakada, har bir duoingiz ijobatda bo'lsin. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Siz mening eng katta boyligim, eng ulug' ne'matim va hayotimdagi eng bebaho insonimsiz. 66 yosh muborak bo'lsin aziz onajonim. Allohim sizdan ikki dunyoda ham rozi bo'lsin. Sizga jannatul firdavs ne'matlarini nasib etsin. Sizni cheksiz sevuvchi va duolaringizga muhtoj qizingizdan. Rahmet Xudoy. Najra Xudoy, rahmet. Tilgingiz bari qabul bo'lsin. Xudoyim oldinda aman bo'lg'aysan. Ishingning ikkingisini qizingizning qizig'ini ko'rib, baxtli turmush kechirib, ulkan ata, ulkan yenge bo'lg'aysiz. Yaratgan jasma jetkaysizlar Xudoyim. Allohim. Allohim, endi mana shu chiroyli she'riy satrlarimizni ham qabul qilib olasiz. Bo'ladi. Bergan mehringizni poyoni yo'qdir. Kam qilmadingiz bizni hech qachon. Ko'p bora yig'latdi sizni bu taqdir. Endi o'zingiz uchun yashang onajon. Yemay yedirdingiz bolam to'ysin deb. Kiymay kiydirdingiz xursand bo'lsin deb. Yashadingiz doim bizni kulsin deb. Endi o'zingiz uchun yashang onajon. Soatlab kutdingiz yo'limiz poylab, har nafasda doim bizlarni o'ylab. Biz esa unutdik, haftalab, oylab. Endi o'zingiz uchun yashang onajon. Qarang, sochlaringiz oqargan biroz. Yuzingizga ajinlar bo'libdi pardoz. Mehribonim faristam sizdan iltimos. Endi o'zingiz uchun yashang onajon. Shirin joningizga ozor yetmasin. Tashvishimiz sizni xasta etmasin. Bizni deb umringiz o'tib ketmasin. Endi o'zingiz uchun yashang onajon deya tabriknomalariga yakun yasatdilar. Bo'ladi, rahmet. Xudoyim oldinda aman bo'lg'aysan Najra. Xudoyim sizlarni qizingizni ko'rib, men yuravergayman, quvonib, mast bo'lib. Xudoy taolo menga kuch-quvvat bersin, Xudoy taolo din sog'lik bersin. Xudoyim sizlarga de sonday yaxshilarni nasib etsin. Xudoyim 60, 70, 80, 90 qarshisin sizlar ham. Ul qizingizni qizig'ini ko'ring. Xudoyim davlatingiz asa bersin, martabangiz baland bo'lsin, din sog'ligingiz yaxshi bo'lsin. Xudoyim qo'shilganingizni qo'sa qaqtayib, Xudoyim ulkan bir baxtli semya bo'lg'aysizlar Xudoyim. Сол күллерiniz бәріне жұлдыз қызын аман болғай алдымызда. Құдайым солардың қызығын көру, маған сіздерге де несіп етсін. Құдайым бақытлы болың. Рахмет сыйлағаныңызға, сондай жақсы ниеттеріңіздің бәріне рахмет, бәрі қабыл болсын, Құдайлар. Bor bo'ling, onajon. Болады, рахмет. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Doimo siz ham mana shunday yaqinlar, mehribonlar hurmatida, e'zozida, albatta mehrlarning markazida bo'lib yuring. Ayyomlarni ko'taring kayfiyatda o'tkazib oling, yaqinlaringiz, mehribonlaringiz uchun doimo o'zingizni ehtiyot qiling. Kuningiz xayrli o'tsin. Bo'ladi, rahmat. Sizga de ko'p rahmat. Rahmat, Xudoy. Bo'ladi. Aman bo'l, aman jur, Xudoy. Bo'ladi, rahmat. Salomat bo'ling. Yaxshi, rahmat ko'p. Tabuslarim teksin arxalı, alg'is aldım teksin arxalı. Sen tavumsan süyer arxamda, ana canım barına şükür. Anam deb jaz tökkeller azba, bavruqum bob şökkeller azba. Mehr ko'rmay o'tkeller azba, ana canım barına şükür. Bağışlaydı kanatlı sezim, balam degen bir ağız sözün. Baylığımda, baxtımda özün, ana canım barına şükür.
Ras yemin o'zingga jande aytsam da az qanchama rahmet ana canım barına şükür aytsam da az qanchama rahmet ana canım barına şükür bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür Qosığımның analardın barına şükür Qosığımның muddaqasıde analardın barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür Vaqtning o'tuvini qara. Soncha vaqt qasında жүріп, anamның шашына ақ түскенде сезбей қалыппын. Жұмыс, карьера деп жүріп, анама еш уақыт ажырата алмадым. Әттегі қоңырауларына да жауап бермес едім. Енді телефонға қанша үңілсем де, мен күткен қоңырау келмейді. Bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür